Üçüncü vakiye, üçüncü kısım. Ashabın Uhud, Handak, Ahli. Lolo! Karış var, katta balık ilindi şekilli. Karış varsam, keyin balıkını buluşamız. Rasa muğambırsan ha! Bo'pti, mayli. Tezroq bo'l. Qochib ketmasin tag'in. Nima bu? Yana bitta etikmi? Lolo, nega men to'rt tashlasam nuqul eski oyoq kiyimlari chiqaveradi? Bu ham hammaning qo'lidan kelavermaydi. Nega sen hech kulmaysan, hoy Ziyod? O'zim shunday. Ha, bilaman. Ota-onangni sog'ingansan. Ha, endi ularni topa olmayman deb qo'rqayapman. Alloh taqdirga nima yozgan bo'lsa, o'sha bo'ladi. Allohga tavakkal qilib, yaxshi gumonda bo'l bola. Ish qilib sog' bo'lishsin. Qissamiz qahramoni bo'lgan bola duch kelgan sinovlarni, bu bola o'sha sinovlarni sabr va iymon bilan qarshi olgan desla. U duo qilib, dahshatli mahluqni yo'q qilganini, keyin podshoh unga zulm qilib, azob berganini, rohib bilan vazirni yovuzlarcha o'ldirishganini, kecha podshoh bolani o'ldirishni buyurgan joyda to'xtagan edik. Keyin nima bo'ldi? Hikoyaning qolganini ayting demoqchimisan? Mayli. Xullas, podshoh soqchilarga bolani o'ldirishni buyurdi. Ana shu payt meni xudo deb bilmaysanmi? Menga qarshi chiqyapsanmi? O'ldiringlar uni. Hazrati oliylari, bir og'iz gap aytsam maylimi? To'xtanglar, nima deysan? Agar hozir bolani o'ldirsangiz, odamlar uchun qahramonga aylanib qoladi. Yo'q, to'g'ri aytasan. Bu ahmoq odamlarni bilasiz-ku. Iso ibn Maryam tirik paytida unga ergashganlar juda kam edi. Havoriylardan boshqa hech kim yo'q edi. Lekin u g'oyib bo'lgandan keyin unga ergashganlar birdan ko'payib ketdi. Uning dini deyarli butun dunyoga tarqalib ketdi. To'g'ri. Unda nima qilamiz? Bola bizga bo'ysunmasa, indamay turaveramizmi? Indamay turing demadim-ku sizga. Uni o'ldirib, undan qutulamiz. Hazrati oliylari, lekin shunday o'ldirish kerakki, odamlar uni o'z ajali bilan o'ldi deb o'ylasin. Xo'sh, qanday qilib? Siz jarchilarga ayting. Bozorlarga, do'konlarga, shahar va qishloqlarga borib, hamma yoqqa jar solsin. Odamlaru, odamlar, eshitmadim demanglar. Podshohimiz Himrayi Hazrati oliylari dahshatli mahluqni o'ldirgan bolani mukofotladilar. Quloq soling, uni qirol lashkariga qo'mondon qilib tayinladilar. Juda yaxshi ish bo'pti. Yashasin podshohimiz. Josuslar rohib bilan vazirning xiyonatini isbotlab berishgandan keyin podshoh ularni o'ldirishni buyurdi. O'lim xiyonat uchun adil jazo. Lekin rohib juda yaxshi odam edi. Balki senga shunday ko'ringandir. Podshoh bolani qo'shinga qo'mondon qilib, yaxshi niyati borligini ko'rsatdi. Ha, shunisiga hayronman. Lekin podshoh yaxshi odam ekan. Eshitganlar, eshitmaganlarga yetkazib qo'ysin. Qara, ko'ryapsanmi? Bola lashkariga qo'mondon bo'layapti. Hoyil. Unda nima uchun uni xuddi mahbusdek o'rab olishgan? Balki himoya qilish uchundir. Yo'q, uni majburlab olib ketishayotganga o'xshaydi. Unday bo'lsa, oyoq qo'lini bog'lab tashlagan bo'lishardi. Bola ham qochishga urinardi. Ana, chiroyli kiyimlar ham kiyib olgan-ku. Podshohning oq otlaridan birini minib ketyapti. Bola bizni unutib, podshohning odamlaridan bo'lib olibdi. U yaxshi bola. Har qancha mukofot bersa arziydi. U meni davolagan, mol-dunyo bergan, Najronda
Bu solih boladan yaxshilik ko'rmagan birorta xonadon yo'q. Unda nima uchun ular toqqa ketishyapti? Balki ovga ketishayotgandir. Undan u yog'iga otda chiqib bo'lmaydi. Kiyik ovlaydigan bo'lsak, otdan tushib piyoda yurishimiz kerak bo'ladi. Mayli, sen aytgancha bo'la qolsin. Men tepaga birinchi bo'lib chiqaman. Yetara, ancha yuqoriga chiqib qoldik. Yo'q, yana ham teparoqqa chiqish kerak. Bola o'zi yiqilib bo'lganiga hamma ishonish kerak. Qaranglar, tog'ning eng baland cho'qqisiga chiqibmiz. Bu yerdan hamma yoqni tomosha qilsa bo'lar ekan. Zo'r taklif, hojam. Ana endi bu ovdan ko'zlangan maqsadni biladigan payt keldi. Bilaman, meni o'ldirmoqchisiz. Qayerdan bilding? Unda nega qochishga harakat qilmading? Inson Allohning qazoi qadaridan qocha olmaydi. Sen o'limdan qo'rqmayapsanmi? Yo'q, chunki qalbim Robbimning zikri bilan orom oladi. Hoziroq seni o'ldirsamchi? Yo'q, qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Allohim, meni ulardan o'zing qutqargin. Tog' qimirlayapti. Tog' qimirlayapti. Yordam beringlar. Sen qayerdan kelib qolding? Askarlar bilan ovga bormadingmi? Bordim. Askarlaringiz buyrug'ingizni bajarish uchun rosa urinishdi, lekin Allohning aytgani bo'ldi. Ulardan qanday qutulding? O'zim qutulganim yo'q, meni Alloh qutqardi. Allohdan meni ulardan qutqargin deb duo qilgan edim, birdan tog' qimirlab, hamma askarlaringiz pastga qulab halok bo'lishdi. Allohning fazli bilan bir o'zim tirik qoldim. Unda nega qaytib kelding? Menga qarshi chiqmoqchimisan? Yo'q, men sizni Allohga iymon keltirishga chaqirish uchun keldim. Musulmon bo'lsangiz, dunyo va oxiratda baxtli bo'lasiz. Nima, o'sha rohimning diniga kiraymi? Bu haq din ekanligini bilmadingizmi? Allohning qudratiga hali ham shubha qilyapsizmi? Qachongacha qaysarlik qilasiz? Qachongacha o'zingizni ham boshqalarni ham zulmda saqlaysiz, xo'sh? O'chir ovozingni. Zindonga tashlanglar bu yaramaslar. Hazrat oliylari, tashrifingiz men uchun yuksak sharaf bo'ldi. Bugun hayotimdagi eng baxtiyor kun bo'ldi. Yo'q, bugun hayotingning oxirgi kuni bo'ladi, yaramas. Tashqarida kutib turinglar. Nimadan g'azabdasiz, Hazrat oliylari? Ahmoqligingdan, bema'ni rejalaringdan. Ana u bola tirik qopdi-ku. Eng yaxshi kuchli odamlarimdan to'rttasi seni deb halok bo'ldi. Qanday qilib shu bola ularni bir o'zi o'ldirishi mumkin? Ularni bu bola o'ldirmagan. Duo qilgan ekan, dahshatli zilzila boshlanib ketibdi. Askarlar tog'ning cho'qqisidan yiqilib halok bo'lishibdi. Falokatni qarang, hazratim. Endi nima qilamiz? Bu bolani qanday qilib o'ldiraman endi? Bu safar u qutulib qola olmaydi, hazrati oliylari. Uni kemada odamxo'r baliqlar yashaydigan dengizga tashlaymiz. U yerdan hech kim tirik qaytmagan. Menga ishoning. Qaysi gunohimiz uchun bizga bu ishni topshirishdi? Podshohning buyrug'iga qarshi chiqyapsanmi? Bolani suvga hozir uloqtiramizmi? Yo'q, ichkariroqqa, chuqurroq joyga borishimiz kerak. Buni qaranglar, hozir hammamiz halok bo'lamiz. Qutqaruv qayiqlarini tayyorla. Allohga iymon keltirganlargina omon qoladi. U zot sizlarni quruqlik va dengizda ham, qiyomat kunida ham salomat saqlaydi. Allohni yaxshi ko'rish haqiqiy muhabbatdir, do'stlar. Jim bo'l, og'zingni yop. Allohim, ulardan meni o'zing qutqargin. Yordam beringlar! Menda bir yaxshi xabar bor, hazrati oliylari. Xo'sh, bola o'ldimi? Ha. Kemadagilarning hammasi halok bo'ldi. Hech kim tirik qolmadi. Men askarlarimchi, dengizchilarchi, ular ham halok bo'ldimi? Asosiysi, boladan qutuldik. Qolgani arzimas narsa. Hazrati oliylari, endi odamlar, podshoh bolani dengiz safariga yuborgan edi. Falokat yuz berib, kema cho'kib ketibdi. Odamlar ham halok bo'libdi, deyishadi. Hech kim bolani podshoh o'ldirgan deya olmaydi. Meni o'ldi deb shunchalik xursand bo'lyapsizmi? Bu qanaqasi? Yana qaytib kelding. Ha, ko'rib turganingizdek Allohni aytgani bo'ladi. Alloh xohlamaguncha o'lmayman. Agar rostdan ham meni o'ldirmoqchi bo'lsangiz, buning yo'lini mana men o'zim sizga o'rgataman. Rostdanmi? Aldamayapsanmi? Men yolg'on gapirmayman.
aytganimni qilsangiz, meni o'ldira olasiz. Bunga ishonmang, hazrati oliylari. U ustimizdan kulyapti. U ataylab odamlarni to'playapti. Bolani podshoh o'ldirdi degan gap chiqishini xohlayapti. Endi menga baribir. U menga va'da berdi. Aytganimni qilsam, uni o'ldira olaman. Men unga ishonaman. O kelmaydi, aldab ketadi hazrati oliylari. Yo'q, u sen bilan menga o'xshagan odam emas. U keladi. Ana u. Hoy odamlar, eshitmadim demanglar. Podshohning sizlarga aytadigan gapi bor ekan. Marhamat eshitinglar. U bola mening dinimdan chiqib, musulmon rohibning diniga kirgani uchun uni o'ldirishga qaror qildim. Jimlik saqlansin, hukmni bajaring. Uni nishonga olinglar. Uni o'ldirgan odamga mukofot beraman. Askarlarning nayzalariga, o'qlariga sehr qilyapsanmi? Men sehrgar emasman. Men Allohning bandasiman. Payg'ambar Iso ibn Maryam alayhissalomning haq dinidaman. Podshohning nayzasi bilan seni o'ldiraman. Mana ko'rasan. Meni faqat mening o'qtonimdan olingan o'q bilangina o'ldira olasan. Baland ovozda mana shu bolaning Robbi, Allohning nomi bilan deb otsang men o'laman. Bu o'qlarning uchi o'tkir emas ekan. Oddiy cho'pga o'xshaydi. Nima, sen meni masxara qilyapsanmi? Yo'q, agar meni o'ldirmoqchi bo'lsangiz, aytganlarimni so'zsiz bajarishingiz kerak bo'ladi. Mana shu yigitning Robbi Alloh nomi bilan. Yo'q, hamma eshitishi kerak. Baland ovozda aytasiz. Mana shu yigitning Robbi Alloh nomi bilan. Allohim, menga iymon ne'matini berganing, o'z yo'lingda jon berishni nasib qilganing uchun, oxirat azobidan saqlab, do'zax olovidan qutqarganing uchun senga hamdlar bo'lsin. Ashhadu an la ilaha illalloh. Eshitinglar, hoyinga o'lam. Hamma aytsin, hoyinga o'lam. Mana shu yigitning Robbiga iymon keltirdik. Jim bo'llaring, o'chirlaring ovozlaringni. Mana shu yigitning Robbiga iymon keltirding. Mana shu yigitning Robbiga iymon keltirding. Ularga ovozini o'chirsan, kim og'zini ochsa o'ldiraman. Endi buning foydasi yo'q, hazrati oliylari. Odamlar bolani o'ldirganingiz uchun qattiq g'azablanishyapti. Hammasini o'ldiraman. Do'zax olovidan qutqar dedim. Men ularga do'zax olovini oxiratda emas, mana shu yerda ko'rsatib qo'yaman. Qanday qilib, hazrati oliylari? Hoy askarlar, katta chuqur xandaq qazinglar. Shahardagi hamma sig'adigan bo'lsin. Ichiga olov yoqinglar. Kim menga bo'ysunmasa, tiriklayin olovga tashlayman. Ana shunda hammasini ovozi o'chadi. Hamma sig'adigan xandaq qazinglar. Nega axir? Kim o'sha bolaning Robbiga kufr keltirsa, sizlarni kechiraman. Allohdan boshqa iloh yo'q. Allohdan boshqa iloh yo'q. Iso alayhissalom, Allohning payg'ambari. Hammangni jazolayman. Ko'rsatib qo'yaman ularga olov bilan azoblashni. Hammasini olovga tashlanglar. Boshqa iloh yo'q. Yosh bolasi bor ayolni olovga tashlaysanlar va la'nat uchraysanlar. O'chir ovozingni. Qandaqqa tashlaysanlar uni ham. Bu chaqaloq azobga qanday chiday? Alloh o'zing yo'q ko'rsat. Onajon, sabr qiling. Siz to'g'ri yo'ldasiz. Chaqaloq gapiryapti. La ilaha illalloh. Hammasini olovga tashlanglar. Mehribon va rahimdil Allohning nomi bilan. Burjlari bor osmonga qasam. Va'da qilingan kunga qasam. Guvohlik beruvchi va guvohlik berilgan narsaga qasam. Xandaq ahliga la'nat bo'lsin. U lovullagan, gurullagan olovdir.
Kofirlar o'sha xandaq atrofida o'tirar edilar. Mo'minlarni qilganlariga o'zlari guvoh bo'ldilar. Mo'minlarning osmonlar u yer mulkining egasi bo'lgan g'olib buyuk Allohga iymon keltirganidan boshqa ayb topa olmadilar. Vaholanki Alloh har bir narsaga o'zi guvohdir. Ulug' Alloh rost so'zlaydi. Burj surasi 1 va 9 oyatlar. Kofir podshoh va uning askarlari mo'minlarning azobiga guvoh bo'lishdi. Mo'minlar esa pokiza iymon bilan, sog'lom qalb bilan g'olib bo'ldilar. Ayniqsa, chaqaloqning gapirganini ko'rgach, tanlagan yo'llari haq yo'l, to'g'ri yo'l ekaniga ishonch hosil qilishdi. Olov ularning kiyimlarini, terlarini kuydirdi. Ular olovda butunlay yonib, yo'q bo'lib ketdilar. Ular jannatga tushishlarini aniq bilganlari uchun bu dahshatli azobga bardosh bera oldilar. Mo'minlar bu sinovdan sharaf bilan o'tib, bu dunyodagi olovga bardosh berib, oxiratdagi olovdan qutulib qoldilar. Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'tkazildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Prodyuser Abdulvohid Sattiyev. Tarjimon Iskandar Ashurov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamid. Dublyajda artistlardan Mahmud Ismoilov, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Jamoliddin Abdujabborov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Isabek Masronov va Behzod Muhammadkarimov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Jasur Ochil. Video muhandis Muhammad Sodiq Akrom. Ma'mur Ahror Yahyov.